Assalomu alaykum, hurmatli aziz talabalar. Mana fizika va kolloid kimyo fanidan 3-chi ma'ruzamizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi termodinamikaning 2-chi qonuni. Ma'ruza mavzusining rejasi quyidagilarni o'z ichiga qamrab olgan. 1-chi. Termodinamik jarayonlar 2-chi. Termodinamik qaytar jarayonlar 3-chi. Karnot sikli 4-chi. Entropiya 5-chi. Termodinamikaning 2-chi qonunini asosiy tenglamasi 6-chi. Turli jarayonlarda entropiyaning o'zgarishi hamda oxirgisi Gibbs va Gelmgos energiyalari, ya'ni izotermik potensiallar haqida siz bilan bugun biz tanishamiz. Termodinamikaning 2-chi qonunining asosiy vazifasi jarayonning yo'nalishi va borish chegarasini oldindan nazariy va tajriba o'tkazmasdan aytib berishdan iboratdir. Bu qonun bir necha xil postulatlar yordamida ta'riflanadi. Bu postulatlarning hammasi bir xil natijaga olib keladi. Xohlagan postulatdan boshqa postulatlarni mantiqiy keltirib chiqarish mumkin. Amaliyotda ko'p amalda oshiriladigan energetik o'zgarishlarning bo'lishi, ya'ni issiqlikning ishga aylanish jarayoni Clausius postulati asosida amalga oshadi. Clausius postulatida muvofiq issiqlik issiq jismdan sovuq jismga o'z-o'zicha o'tadi. O'z-o'zicha so'zi teskari jarayonning qandaydir sharoitda o'z-o'zicha bo'lmasa ham sodir bo'lishi mumkinligi ma'nosini beradi. Agar shu so'z bo'lmaganda edi, faqat shu jarayon sodir bo'ladi. Teskari jarayon hech qachon sodir bo'lmaydi degan ma'no kelib chiqar edi. Buni isboti sifatida issiqlikni ishga aylantirish jarayonini ko'rib chiqamiz. Issiqlik manbaining o'zida ishga aylanmaydi. Buning uchun issiqlikni issiqlik manbaidan olib ishga aylantiradigan ishchi jism bo'lishi shart. Masalan, issiqlik gazga, ya'ni ichki jism berilsa va kengayib ish bajaradi. Davomli ish qilish uchun gazni uzluksiz kengaytirish kerak. Lekin bu mumkin emas. Demak, gaz yana kengayib ish bajarishi uchun u siqilishi kerak. Ya'ni ishchi jism davriy ravishda kengayib, siqilib o'zgarishi lozim. Agar gaz biror haroratda kengaytirilsa va natijada ish bajarsa, u yana shu haroratda siqilishi kengaytirilganda bajarilgan ishga teng ish sarflanishi lozim bo'ladi. Lekin bunda issiqlikning ishga aylanish jarayonini kuzatadigan bo'lsak, mana bu rasmdan ko'rinib turibdiki, bunda hech qanday foydali ish bajarilmaydi. Foydali ish bajarilishi uchun siqilishga bajarilgan ish gazning kengayib bajargan ishdan kam bo'lishi kerak. Buning uchun siqilish jarayonini kengayishgacha nisbatan pastroq haroratga olib borish lozim. Demak, ishchi jism sovutilishi kerak. Ya'ni issiqlik manbaining issiqligini ishga aylantirish uchun sovutgich ham bo'lishi shart. Bu jarayon yuqoridagi rasmda sxematik ravishda tasvirlangan.
Şunday qılıb ısıqlıq mənbəyinin zaxirasını alış mümkün emas. Həm də mənbədən alınğan ısıqlıqın hamısını işə aylantırış ham mümkün emas. Faqat ısıqdan ısıqlıq alıb sikliq rəvişdə işləyidigan, şunindək onu ekvivalent miqdarda tola işə aylantıra aladigan maşina yaratış mümkün emas. Kelvin Thomson postulat. Issiqlik manbaidan issiqlik jarayonini istalgancha qaytarib, issiqlik manbaidan olingan hamma issiqlikni to'liq ishga aylantira oladigan dvigatel. Ikkinchi tur abadiy dvigatel. Perpetuum mobile deyiladi. Sovutgich bo'lmagandagina bunga erishish mumkin. Lekin sovutgichsiz ishlaydigan mashina bo'lishi mumkin. Ish to'liq issiqlikka aylanadi, lekin issiqlik ishga to'liq aylanmaydi. Bunday bundan issiqlikni ishga aylantirish mumkin emas degan xulosa chiqmaydi. Bu xildagi jarayon tabiatda va sanoatda keng tarqalgandir. İş ısıqlıqı aylangəndə jarayon faqat birgənə cisimnin ısıqlıq qabul qılıcı cisim termodinamik halatının özgərişi biləngənə çəklənədi. Məsələn, işqalanış bilən istilgəndə əksincə ısıqlıq işgə aylangəndə ısıqlıq mənbəyinin soğuşu bilən bir qatarda əlbəttə yana bitta yoki bir qancha jismning termodinamik holati o'zgaradi. Termodinamikada ishni jismning yoki bu jarayonga jalb etilgan boshqa jismlarning termodinamik holatini o'zgarishi kompensatsiya deyiladi. Shunga ko'ra, ikkinchi qonunning yana bir postulatiga muvofiq kompensatsiyasiz ıstıqlıqını işgə aylantırıb bolmaydı. Atran muxud, hava, dengiz suları, yer, bitməz, tüganmaz ıstıqlıq zahirəsi egə. Əgər şu ıstıqlıq mənbələrdəgi ıstıqlıqını işgə aylantırırsə, birinci tür abadi düyüqitin yasab bolmasa ham, o'shanday ahamiyatga ega bo'lar edi. Chunki issiqlik manbalari tekinga tushardi. Bu jarayon termodinamikaning birinchi qonuniga zid kelmaydi. Lekin mumkin emas. Yuqorida bayon etilgan toshni atrofdan issiqlik olib balandlikka ko'tarish mumkin emasdek, bu manbalardan issiqlikni shunday olish mumkin emas. Buning uchun sovutgich kerak bo'ladi. Carnot sikli. Termodinamikaning 2-chi qonunini birinchi bo'lib 1824-yilda Carnot ta'riflagan va Carnot sikli nomi bilan mashhur. Shunga ko'ra, bu sikl amaliy hamda tarixiy ahamiyatga egadir. Carnot siklida o'z-o'zicha bormaydigan jarayonlarning borishi uchun ularni o'z-o'zicha boruvchi jarayon bilan qo'shib birgalikda olib borish kerakligi yaqqol ko'rsatilgan. Shu bilan birga texnikada amaliy ahamiyatga ega bo'lgan foydali ish koeffitsiyentining nimalarga bog'liqligi va uni oshirish usullari ko'rsatilgan. Carnot sikli T1 issiqlik manbai va T2 haroratli sovutgich rezervuaridan iborat. Ular juda katta hajmda bo'lib, issiqgichdan issiqlik olinganda va sovutgichga issiqlik berilganda ularning harorati deyarli o'zgarmaydi. Hamma jarayonlar kvaziatik muvozanat holatidan,
cheksiz kichik farq qiladigan holatda bog'liq bog'ishlab olib boriladi. Bular esa hamma jarayonni termodinamik qayta ravishda olib borishni ta'minlaydi. Karnot sikli aylanma jarayon bo'lib, jarayondan so'ng sistema va tashqi muhit o'zining oldingi holatiga qaytadi. Karnot sikli quyidagi rasmda tasvirlangan. Karnot sikli bo'yicha ishlaydigan qurilmalarga misollar keltiramiz. Keltiring. Masalan, benzin energiya manbai, motor ishchi jism, radiator sovutgich. Demak, mana bu sizga berilayotgan misollarda mana bu narsalarga hurmatli talabalar o'zlaringiz mana shu tenglamalar asosida demak javoblarni topishingiz zarur bo'ladi. Shunday qilib, isitgich va sovutgichning haroratlarining farqiga bog'liq bo'lib, ishchi jism qanday materialdan, ya'ni moddadan yasalganligiga va ya'ni uning tabiatiga bog'liq emas, Carnot Clausius tenglamasi qani shundan iborat bu formulada keltirilgan. Demak, Ostwald bu qonunni quyidagicha ta'riflaydi. İkinci tür abadi dvigatel yaratışı mümkün emas. Yani isitgichdan olingan issiqlikning hammasini ishga aylantiradigan, yani sovutgichga bermasdan mashina qurib bo'lmaydi. Demak, termodinamikaning ikinci qonuni energiyaning istalgan shakli issiqlikka aylanishi, yani o'tishi mumkinligini, lekin issiqlik energiyasi boshqa turdagi energiyaga to'liq o'tmasligini ta'kidlaydi. Issiqlikning ishga aylanish imkoniyati yuqoridagi tenglama bilan chegaralanadigan bo'lib, doimo birdek kichik bo'ladi va qayta ravishda ishlovchi har qanday mashinaning foydali ish koeffitsiyenti birdan katta bo'lishi mumkin emas. Bu Carnotning qonunidir. Bir xil harorat chegarasida T1-T2 qaytar va noqaytar ishlovchi mashinalar bo'lsa, noqaytar ishlovchi mashinaning foydali ish koeffitsiyenti hamesha kam bo'ladi. Mashinaning ishlash jarayonida qanday bo'lmasin, noqaytar jarayon bo'lsa, masalan, ishqalanish natijasida ish issiqlikka aylansa, u foydali ish koeffitsiyentining kamayishiga olib keladi. Jarayon qayta jarayonga yaqinlashgan sari ko'p ish bajariladi. Shunday qilib, qayta ravishda ishlovchi mashinaning foydali ish koeffitsiyenti eng ko'p bo'ladi va maksimum ish bajariladi. Agar Carnot sikli bir qancha kichik sikllardan tashkil topgan deb faraz qilinsa, bunda birinchi siklning sovutgich ikkinchi qismi siklning issiqlik manbai bo'lib, bu manba olgan issiqlikning hammasini ikkinchi siklga bersa, ikkinchi siklning sovutgichi uchinchi siklning issiqlik manbai bo'ladi va hokazo. U holda yuqoridagi tenglamaning quyidagi shaklda yozish mumkin bo'ladi. Entropiya ham xuddi sistemaning ichki energiyasi singari sistemaning holat funksiyasi, ya'ni to'liq funksiyasi bo'lib, uning o'zgarishi faqat sistemaning dastlabki va oxirgi holatlariga bog'liq bo'lib,
jarayonning yo'liga bog'liq emas. Shunga ko'ra sistema bir holatdan ikkinchi holatga o'tsa, entropiyaning o'zgarishi quyidagi tenglama orqali ifodalanadi. 1909-yilda grek matematigi Karadiodor entropiyaning haqiqatda ham mavjudligini isbotladi va termodinamikaning ikkinchi qonunini hech qanday farazsiz matematik usullar bilan ta'riflab berdi. Termodinamikaning ikkinchi qonunining asosiy tenglamasi yuqorida bayon etilganidek, entropiyaning qiymati isitgichdan olingan yoki sovutishga berilgan issiqlik miqdoriga va bu jarayon qaysi haroratda borganligiga bog'liq, ya'ni S barobar F qovushchida QT. Bu bog'lanish turli jarayonlar uchun turli ko'rinishda ifodalanadi. Karnot siklida sikliga ko'ra qaytar jarayonlarda bu bog'lanish quyidagi shaklda ifodalanadi. Agarda demak T differential S katta yoki kichik, theta Q bo'lsa, bunda tenglik ishorasi qaytar va tengsizlik ishorasi qaytmas o'z-o'zicha boradigan jarayonlarga mansub. Bu differential S katta yoki kichik, differential Q taqsim T va T differential S katta yoki kichik, differential Q tenglamalar ikkinchi qonunning asosiy tenglamasi bo'lib, uning matematik ifodasidir. Bu tenglamaning qiymati termodinamikaning birinchi qonunining asosiy tenglamalariga qo'yilsa, birinchi va ikkinchi qonunlarning umumlashgan tenglamasi kelib chiqadi. Ya'ni T differential S katta yoki teng differential V plus P differential V. Bulardan kelib chiqib, termodinamikaning ikkinchi qonunini quyidagicha ta'riflashimiz mumkin. Izolirlangan sistemalarda faqat entropiyasi ortadigan jarayonlar o'z-o'zicha sodir bo'ladi va entropiyasi maksimal qiymatga yetguncha davom etadi. Jarayonlarning yo'nalishi va muvozanat shartlari. Izolirlangan sistemada jarayonning qaysi tomonga yo'nalishini va qaysi sharoitda muvozanat qaror topishini entropiyaning o'zgarishidan bilishimiz mumkin. Izolirlangan sistema atrofdan energiya olmaydi va bermaydi ham, ya'ni bu xil almashinish bo'lmaydi. Shunga ko'ra izolirlangan sistemada u konstanta, differential u 0 bo'ladi va v konstanta bo'ladi. Differential S katta yoki kichik, differential Q taqsim T va T differential S katta yoki kichik, differential Q tenglamalar izolirlangan sistemaga nisbatan qo'llanilsa va bu sistemada Q konstant ekanligi ko'zda tutilsa, termodinamik muvozanat shartini quyidagicha yozishimiz mumkin. Yoki delta S barobar 0, differential S teng 0. O'z-o'zicha boradigan barcha jarayonlar qaytmas bo'lganligidan sistema entropiyasi ortadi. Ya'ni differential S 0 dan katta bo'ladi. Shunday qilib, izolirlangan sistemalarda entropiya jarayonining borishi, bormasligini, yo'nalishini va muvozanat shartlarini belgilovchi mezondir. Demak, formuladagi T. Turli jarayonlarda entropiyaning o'zgarishi. Izotermik jarayon, ya'ni temperatura o'zgarmagandagi holat.
Bu xil jarayonlarga moddalarning faza o'zgarishi, ya'ni bir agregat holatdan ikkinchi agregat holatga, bir kristal shaklidan ikkinchisiga o'tishi kabi jarayonlar misol bo'ladi. Bu jarayonlarda harorat turg'un bo'lganligidan tenglamadagi T'ni integralning tashqarisiga olamiz. Q minus to'la funksiya xossasiga ega bo'lganligidan u integrallaganda quyidagi demak formulani olishimizga to'g'ri keladi. Formuladagi Q jarayonning issiqlik effekti yashirin o'tish issiqligi, agar jarayon turg'un bosimda bo'ladigan bo'lsa, u holda Q teng bo'ladi delta H'ga. Demak, entropiya, delta H nazariy o'tish hamda temperatura. Bu yerda T o'tish harorat. Moddalarning turg'un bosimida izobarik yoki turg'un hajmda izoxorik T1dan T haroratgacha qizdirish mumkin. Turg'un bosimda izobarik N 0 moddani DT haroratgacha qizdirish uchun ketgan issiqlik quyidagi tenglama orqali topiladi. Qning bu qiymati tenglamaga qo'yiladigan bo'lsa, unda mana bu ko'rinib turgan tenglama vujudga keladi. Agar temperatura 298 Kelvinga teng bo'lsa, ya'ni standart haroratda tenglama quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Bu integralni yechish uchun konsentratsiya P'ning haroratga bog'liq holda o'zgarishini bilish kerak. Lekin katta aniqlik talab qilinmaganda yoki haroratlarning kichik oralig'ida konstanta deb qabul qilish mumkin. U holda tenglama quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Shuningdek, agar jarayon izoxorik bo'lsa, tenglama mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Katta aniqlik talab qilinganda esa tenglamamizni mana bu holatda ko'rish ifodalashimizga to'g'ri keladi. Ikkalama tenglamalardan ma'lum bo'lishicha, qizdirilganda moddalarning entropiyasi ortadi. Gibbs va Gelmgos energiyalar, izotermik potensiallar, izolirlangan sistemalarda entropiya ortib borishi va muvozanat holatida maksimal qiymatlarga ega bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bunday sistemalarda jarayonlarning yo'nalishi haqida mulohaza qilishda entropiya va uning o'zgarishi mezon sifatida qo'llanilishi mumkin. Ammo amaliyotda ko'pincha jarayonlar izolirlanmagan sistemalarda amalga oshiriladi. Deyarli hamma sanoatdagi ishlab chiqarish, qurilma uskunalarining harakati u oziq-ovqat sanoatida bo'ladimi? Elektrokimyo ishlab chiqarishda bo'ladimi? Yoki qurilish materiallari ishlab chiqarish sanoatida bo'ladimi? Qat'iy nazar issiqlik almashinuvi hamda hajm o'zgarishi bilan bog'liq hodisalar sodir bo'ladi. Bu jarayonlarga entropiyani mezon sifatida qo'llash xatoliklarga olib keladi. Chunonchi, Clausius termodinamika taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan olim o'zining olamni issiqlik halokati maqolasida shu xatolikka yo'l qo'ygan. Uning fikricha, tabiatda borayotgan jamiki jarayonlar o'z-o'zidan borganligi natijasida olam entropiyasi ortib boradi. Axir tepadan pastga suv oqqanda, issiq toshdan issiqlik sovuq buloq suviga o'tganda va shunga o'xshash jarayonlarda entropiya ortadi-ku. U entropiya ortishi issiqlik bilan to'g'ridan to'g'ri bog'langanligidan olam isib boradi va ma'lum bir vaqtga kelib odamzod katta miqdordagi
ıslıklıktan halakette üçreydi dedi. Bunun muhla hazanın hatası yer şarını izalinlengen sisteme de karıştır. Yer şarı kaynat bulan ham ıslıklık ham madde anlayışını turadı. Demek onu izalinlengen sisteme de karış bu hata hesaplanır. İzalinlenmegen sistemelerde turgun hararette baradigen carayanlarda mezan vazifesini malum izetermik potansiyallar becerer. Bunlar gibis yelimgos energiyelerdir. Bunların her kıl edebiyatlarda üçlediğin yine başka namlar ham var. Gibis energiyası, izabarik, izetermik potansiyal, termodinamik potansiyal ya ki kıskaça izobarik potansiyal ham deb nomlanadi. Shuningdek, gelimgos energiyasi izoxorik izotermik potansiyal ya ki izoxorik potansiyal erkin energiya deb nomlanadi. İzotermik potansiyallar holat, ya'ni to'liq funksiyalardir. Demak, İzolirlenmegen sistemelerde cereyanın öz-özden sadır boşunu termodinamik potansiyallar belgileyir. Bunlardan izobarik, izotermik potansiyal, gibbis energiyası, izoxorik, izotermik potansiyal, gelimgos energiyası. Bunlar ham halat funksiyaları bo'lganligi üçün demek bu potansiyallar sistemanın iş kabiliyatını belgeleydi. Yani energiyanın işke aylanış kısmını kursetar. İzotermik, izoxorik cereyanlarda onun yönelişini ve muazzana şartını gelimgos energiyasının kıymeti. İzotermik, izobarik cereyanlarda gibis energiyası kıymetinin özgarışı ifadeleydi. Demek, öz-özden barıcı kayıtmaz cereyanlarda gibbis ve gelimgos energiyaları kemeyiş küzatılar. Muazanat halatı da sisteme minimum gibbis gelimgos energiyası yege bulardı. Yani, bana bu formülerden ifadeler. Yukarıdaki faralardan gibbis energiyası izobarik izotermik cereyanlarda ve gelimgos energiyası izoxorik izotermik cereyanlarda cereyanların yönelişi ve muazzanat şartlarını belgilovchi mezon bo'lib xizmat qiladi. Entropiya tartibsizlik funksiyasidir. Sistemaning tartibsizligi qancha katta bo'lsa, entropiyasi ham shuncha katta bo'ladi. Bug'lanishda qattiq modda eriganda entropiya 0 dan katta bo'ladi. Kondensatlansa, kristallansa entropiya kamayadi va uning qiymati 0 dan kichik bo'ladi. Entropiya modda holatining sodir bo'lish ehtimolligiga bog'liq. Boltzmann 1872 yilda entropiya va termodinamik ehtimollik orasidagi matematik bog'lanishni quyidagicha ifodalab berdi. Bu yerda K Boltzmann doimiyisi u K barobar R tasmi N'ga teng. R gaz universal doimiyisi. N A esa Avogadro soni. Boltzmannning bu tenglamasi termodinamikaning ikkinchi qonunidan kelib chiqadigan qaytmas jarayonlarda entropiyani ortishi sistemani ehtimolligi kichik bo'lgan holatdan ehtimolligi katta bo'lgan holatga o'tishini ko'rsatadi degan fikrni tasdiqlaydi. Kimyoviy reaksiyalarni o'z-o'zidan sodir bo'lishda ham
entropiya nuldan katta bo'lishi shart. Buning uchun mana bu misollarni ko'rsatyapmiz. Mana ko'mirni, demak, uglerod 4 oksidi bilan ta'siri, is gazining olinishi yoki vodorod bilan azotni birikib ammiak olish jarayonida entropiya nuldan kichik bo'lish kerak. Birinchi holatda entropiya nuldan katta bo'lish kerak. Yoki uchinchi holatni oladigan bo'lsak, vodorod bilan xloridning o'zaro ta'sirlashuvi natijasida vodorod xlorid gazining olinishida entropiya nolga teng bo'lishi kerak. Ya'ni u muvozanat holatda bo'lishi kerak. Oddiy moddalarning entropiyasi nolga teng emas. Demak, ularning entropiyani qaysi moddalarning entropiyasining qiymatlari nechiga teng ekanligi, demak, bu spravochniklardan olinadi. Shu bilan hurmatli talabalar, bizni siz bilan bugungi 3-chi ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi. E'tiborlaringiz uchun hammalaringizga katta rahmat. Keyingi ma'ruzada uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.